Остановка mana bu o'zimizni banner. Shu остановkadan o'ngga qayrilganda mana bu Global choyxonasi bor mana yerda. O'sha ko'chadan kiriladi. Oktyabrskiyadan o'ngga qayrilib chap qo'lda mana birinchi, ikkinchi uy mana banneri ham ilingan. Xo'p, mana shu yer uchastkasi tashqi ko'rinishi. Fasadimiz 20 metr, bunaqasiga uzunligi 44 metr. Mana bu yerda ikkita fundamentni tepaga xona qilingan, ikkita podvoli bilan qilingan. Tak, mevali daraxtlarimiz bor. 4 dan 5 ta olxo'ri, tam yong'oq, pong'oq bir nimalar bordi. Quruq yer hisobida hisoblashilinadi xudo xolisi.